Akalar, Labo mashinamizga diqqat qilamiz. Labo mashinamizni сиденья larni qilib berganmiz и bitta anatomiya rulimizni установка qilib berdik. Сиденья sini shofyor akalarga qulaylik sifatida qilib berganmiz. Juda ham yumshoqgina va мягкий, uzoq yo'lda umuman charchatmaydi. Buni сиденья larni o'tiradiganlarini лафет qilib berganmiz, губка larni almashtirganmiz. Taglarini usulini qilib beramiz. Juda ham мягкий bo'ladi bu. Mana спинка larni faqat боковой поддержка larni chiqarib berganmiz, спинка si o'ziniki qoladi. Sababi orqaga joy yo'q. Boshqa сиденья yo губка larni tiqsak ham yana shofir akalarni oldinga yetalab qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'ziniki qolganu, faqat боковой поддержка larni chiqarib berganmiz. Ozgina bel qismini ham chiqarib berdik, аккуратный gina qilib. Qop-qora, o'rtasi автоткань, боковой lari кожа bo'ldi. И подголовник larga o'zimizni logoni yopishtirib berganmiz. Hamda bitta rulimizni установка qilib berdik. O'z davrining legendasi mana shu barimiz, buni ham ozgina обшивка qilib berdik. Ancha bo'lgan buni ham xizmatiga. Xullas, mashinamizni скромный gina qilib qo'ydik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqsanglar bo'ladi. Сиденья miz narxi keladigan bo'lsak, 100 dollar mana shu komplekt сиденья miz chiqadi. Ruli 500 ming so'm, original Nappa кожа dan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqsangizlar bo'ladi.